Nabiram qorn og'rib, asab bo'lib, yani toliqish ko'p bo'ldi juda. Darsliklarga injiqlik qilishni boshladi. Shunda reklamadan ko'rib, reki mahsulotini zakaz berdim. Bir kunda yetib keldi. Eshitdilar, holatlari yaxshi, o'qishlari a'lo, hozir og'riqlar yo'q. Kechasi tishini g'irchillatardi, uyam yo'q. Hozir sog'lig'i yaxshi, qoniqarli darajada. Qolgan nabiralaringizga ham ichirdingizmi mahsulotni? Ha, bunda ichdi. Qolganlar ham yaxshi, injiqliklari qoldi. Sog'liqlari ham yaxshi. Qanaqa o'zgarishlar sezdingiz qolganlar? O'zgarish yaxshi, hammalari o'qishlarda avvaliga dog'lari yuzlarida dog' bo'ladi, shu dog'lar ham yo'qolyapti. Sekin. Ancha ishtahalari ham yaxshi, ishtahasi ham yo'g'di. Hozir ishtahalari yaxshi. Hamma bu jonlarga, onajonlarga, bobojonlarga ham tavsiya qilamiz. Katta rahmat, biz bilan birga bo'lganingiz uchun sog' bo'linglar. Rahmat.